dertli yaşke tolgen edi. Dilde teşviş canımızdan utken edi. Yürek şörlik barçasiga köngen edi. Yaxşı künler yakın kelip kaldı ona. Hammasi borligingiz ona. Hammasi. Assalomu alaykum, hurmatli ajdar, biz Sagdianaga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Surayyo opamni 46 yoshlarida tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Dilshod akam nomlaridan, qolaversa qizlari Nigina opam, Sabina opam, o'g'illari Davlatjon akam nomlaridan birgalikda xursand qilamiz, boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli qadri baland qadrdonlar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shu joyda bo'lgan fayzli xonadonda, fayzli daryoqda ko'rib turganimizdan, mehmon bo'lib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Albatta, hurmat va ehtiromli davramizga bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Surayyo opamni davraga taklif qilamiz. Shu yerda bo'lsin albatta. Bundan sifatlarimizga Albatta, onajonimizga birinchi galda dedilarki, eng chiroyli gullarni olib kelsangiz, nimagaki bizlarni onajonimiz biz uchun eng chiroyligimiz, eng mehribonimiz. Ancha bo'ldiki bizga murojaat qilganda, mehribon qizingiz Sabina opamlar, Nigina opamlar nomlaridan, o'g'lingiz Davlatjonlar nomlaridan aynan siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalar, albatta, Guldura stansiyasidan birgalikda. Shu vaqtgacha biz uchun faqatgina mehnat qildilar. Farzandlarini boshqa sajdadan boshqa joyga egilmasin deb onajonim chet ellarga bordilar. Mehnat qildilar. Eng yoshlik, lamproq umrlarini bizga bag'ishlab yetdilar. Xohladimki, endi o'rin almashak. O'rin almashaylik. Onajonimiz uyimiz to'lda savlat topib tursinlar, bizlar ishlaylik. Bizlarni huzur halovatimizni ko'rsinlar. Biz uchun eng aziz insonimizga, eng mehribon insonimizga topa olsangiz, dunyoning eng aziz sovg'alarini keltirsangiz deganlar. Aynan siz uchun dunyodagi eng aziz sovg'alardan biri bo'lgan, albatta, Qur'oni Karim, joy namoz, tasbihlar olib kelganmiz mehmonlardan. Guldura stansiyasidan so'rab so'rasiz, marhamat, birgalikda. Sizning muborak bo'lsa, xatoim sog'salomat bo'ling. Albatta, Dilshod akam bilan birgalikda xushxabar birgalikda chiroyli o'qizlar o'rnatiling. Xatoim sog'salomat bo'ling. Kecha men farzandlaringiz bilan bir-bir gaplashsam, qizlaringiz aytayaptiki, onajonimizni jonimizdan ortiq yaxshi ko'ramiz. Juda qattiq yaxshi ko'ramiz. Lekin o'zlariga hech aytolmaymiz.
Dadamni quchoqlab ayta olaman, dadajon, sizni juda yaxshi ko'raman deb. Lekin onajonimga hech ayta olmayman. Lekin albatta onajonimga yetkazib qo'yayki, onajonimni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Juda yaxshi ko'raman. Xohladimki onajonim hayotda dard ko'rmasinlar. Yerda shuncha dard hayvonni ko'rganlari hech qachon kasal bo'lmasinlar. Mahalda o'ylayman. Qanday qilsa onajonimga o'zingiz bo'lsa ketganlarni ko'rasan. O'zingiz bo'lsa xursand bo'lsan. Aynan siz uchun yana bir ajoyib sovg'alar qo'ydiraki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, mehribonimga, bejonimga hech aytolmagan gaplarni yozib qo'ygandim. Shuni o'qib bersangiz iltimos qilganlar. Sunayya bog'ayda shuni o'qib bersa, mehribon qizlar Zaynab siz uchun to'rt qatam deb izhorlagan. Oddiy qilib aytib qolayman. Ona, sizni yaxshi ko'raman. Bilmam, buni nima qilayman. Bir gap aytib olmasang, tayin, to'yib aytib olayman. Ona, sizni yaxshi ko'raman. Qanday aziz o'rningiz bo'lgan. Bor bo'ldigim o'zingiz bugun. Ulg'aydi qizingiz, o'g'lingiz bugun. Ona, sizni yaxshi ko'raman. Hamsiz uchun bo'laman hali, katta odam bo'laman hali, hajga olib boraman hali, ona, sizni yaxshi ko'raman deb oshda javob bo'lasiz. Bundan farzandingizdan bundan qabul qilib olasiz, albatta qo'llar bo'sh bo'lsa guldiramiz, hamsizlardan birgalikda yana bir portamalda tayyorlab, tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlar va xursandchiliklar bo'lay bo'lsa. Albatta Surayyo opa tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan to'rtta do'stiga shamlarni o'chirmasak, yaxshi jonlarni zakalat qilmasak, tug'ilgan kunda nimadir kamday, nimadir yetmagandek bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib to'rtta qizlar, albatta mavsum tug'ilgan shamlarni yoqilayman. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlaringiz Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylangan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadiga umid etaman. Marhamat, qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarshilaymiz. Happy birthday, ketdik. Rahmat janob Bolajon bo'lgan bayramdan tavallud tayyorlab tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Kelinman, hurmat va ehtiromli mikrofonni xolajonimga bersa, ikki og'iz yashtaganda aynan siz uchun xolajonimizdan eshitib qolamiz. Kelganlaringiz uchun rahmat. Tojikcha gapirib. Marhamat. Farzandi kalamlar. Meri apa. Qo'yish kerak. Qo'yish kerak. Qo'yish kerak. Rahmat, olqishlar qo'yiling onajonimizga, rahmat. Keling, sizga bo'lgan mikrofonni, hurmat va ehtiromli mikrofonni sizga beraman. Bejonimizni xursand qilamiz deb o'rgangan bir birdan mehribon qizlaringizga, o'g'lingizga o'ylaymanki, sizda ham ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa, bajonidil sizda eshitadik. Marhamat, ajoyib tilaklar uzunglar, onajonlar nomlarida marhamat. Hurmatli mehmonlar, xush kelibsizlar. Mana bugun Surayyo kelinimizning tug'ilgan kunlariga yig'ilgan bizlar. Kelinimiz jiyani bilan doimo sog'-salomat yurib qo'sha qarisin. Qallarini o'zini ko'rsin. Nigina ham, Davlatjonni ham o'zini ko'rsinlar, ham yaxshi joylardan, yaxshi joylardan kelin olsun. Sabinani ham nevarachasi bor. Kelinimizning Sabinani qizchasi. Shu ham muborak bo'lsin kelinimizga nevara. Bundan ko'p yil nevaralarni ko'ring. Hamma Xitoyga bizga xizmat qilaylik. Doim sog' bo'ling, jiyanim bilan qo'shiq qiling, kelinchoqlar. Rahmat. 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 Sayyida opalar ikkimiz yashagan ishlarimizni marhamat, bizning qizlarga ikkimiz yashagan ishlarimizni. Avvalambor Xudoim to'g'on o'g'lim, xayr qadar modar bo'lib, ishqimga behisob shukr. Agar dunyo bo'lsa, dard oldim men nafsim uchun, yakunlashdim. Hiç vaxt insanlar şarlar. İloyim, sənim anda çox sağ olma qaçda, baxdim ona, kamulim ona didə qarşı. Rahmat.
Rahmat olsun. Qo'ysak bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Yaxshilikdan chiroqqan sog'-salomat bo'ling. Endi shunday chiroyli bayramlarimizni davom ettiraylik. Marhamat, hammani davlat markaziga chorlab qolamiz. Gandagi navbat chiroyli qo'shiqqa shu bilan bir qatorda chiroyli aksiyaga beramiz. Birgalikda marhamat. Albatta endi shunday chiroyli bayram arizalarini chiroyli fotosessiya bilan davom ettiraylik. Marhamat, hammamiz yaxshiroq turib olamiz. Esterlik uchun rasmlarga tushib olamiz. Ham esterlikka qoladi, qolaversa tarixlar varaqlariga muhrlar qo'yamiz. Marhamat, yangi navbat fotosessiya. Barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta oqshomingiz xayr bo'lsin. Rahmat barchaga. Telegram kim tushadi? 1 2 3 qimirlamaymiz. Qara qaraymiz, 1, 2, 3, qimirlamaymiz.